shavkat mirziyoyev eshiting shavkat mirziyoyev eshiting shavkat mirziyoyev eshiting xalqni dardini eshiting xalqni dardini ko'ring xalqni dardiga malham bo'ling xalqni dardiga malham bo'lmas ekansiz xalqni dardini eshitmas ekansiz unda keting shavkat mirziyoyev unda keting barcha imomlar namozxonlar mu'min musulmonlar duo qilishga imkoniyati bor <laughs> vatandoshlar duo qilinglar vatan xoinlariga millat g'ururini o'ylamaydiganlarga poraxo'rlarga ikki yuzlamachilarga maddohlarga tuhmatchilarga haqni nohaq nohaqni haq, no haq, no haq deydiganlarga noqonuniy buyruqlarni bajaradigan kuch ishlatar tizimlarining xodimlariga xalq manfaati vatan ravnaqini o'ylamaydigan rahbarlar va insonlarga ollohning balosi kelsin zero allohning balosi kelganda ularning moli ham joni ham ojiz ekanligini his qilsin yana duo qilamizki ba'zi bir haqiqatni bila turib gapira olmasdan qiynalib yurgan qo'rqoq va sharafsiz vatandoshlarimizga temur bobomizdek mardlikni jaloliddin manguberdi bobomizdek jasurlik va vatanparvarlik xislatlarini olloh ularga nasib qilsin omin assalomu alaykum hurmatli vatandoshlar jurnalistlar blogerlar mana bugun uchuncha murojaatimni qilib chiqqanman prezidentimiz shavkat miromonovichga ham manam qolgan vatandoshlarimizga o'xshab osmonimiz musaffo yurtimiz tinch ham shukrona aytib chopqillab yurgan edik mana bir tadbirkor bo'lamiz o'zbekistonimizni rivojlantiramiz o'zimizni rivojlantiramiz deb bir harakatni boshlab osmonimiz musaffo emasligini bu rahbariyatlar umuman vatanparvar emasligini his qilib anglab yetdim mana man navoiy viloyati karmona tumanida istiqomat qilaman muzaffar hamidovman yosh tadbirkorman hurmatli vatandoshlar bee'tibor bo'lmanglar ushbu mani gaplarimni tarqatinglar hech narsadan qo'rqmanglar nimadan qo'rqasizlar ichki dushman bilan kurashish kerak vatandoshlar bugun mani boshimga tushgan narsa man ham xuddi sizlarday bee'tibor osmonimiz musaffo vatanimiz rahbarlarimiz vatanparvar deb yurgandim mana bugun mani ham boshimga kelib tushdi shu kunlar erta sizni ham agar qo'rqoq bo'lsanglar erta sizlarni ham boshlaringizga tushadi rivojlanaman boy bo'laman yaxshi bo'laman deganlaringizda de, de mana shunaqa kunlar boshlaringizga tushadi o'shanda amin bo'lasizlar hozir bee'tibor bo'lmanglar hech narsadan qo'rqmanglar nimadan qo'rqasizlar ichki dushman bilan kurashishimiz kerak tushunyapsizlarmi vatandoshlar ichki dushman bilan kurash olmasak nima qila biladi bizaga ular ichki dushman nima qila iladi kurashsak qilsa bir tuhmat qilib qamatishi mumkin biza shularni tuhmat qilib qamalishimizdan qo'rqsak erta tashqi dushmanlar bizlaga hujum qilsachi a biza o'lim bilan yuzlashamizu o'limimizni bo'ynimizga olib ularni oldiga chiqamizku hozir bir oddiy qamoqdan qo'rqib biza haqda haq nohaqda nohaq deb gapirib chiqmasak erta u tashqi dushman bilan qanday kurashamiz ular bizani qamamaydi ular bizani o'ldirib tashlaydi tushunyapsizlarm otib tashlaydi biza hozir shu bir oddiygina shularni tuhmat qilib qamatishidan qo'rqib haqda haq nohaq nohaq deb aytib chiqmasak erta biza tashqi dushman bilan kurasholmaymiz tushunyapsizlarmi kurasholmaymiz qo'rqoqmiz hammamiz Biz hammamiz qo'rqoqmiz qo'rqoqlikni tugatish kerak kurashish kerak ichki dushmanlar bilan kurashib vatanimizni mustahkam qilib olishimiz kerak vaqti borida kuchimizni borida imkoniyatni borida hozir kurashishimiz kerak ichki dushman poraxo'r vatangado sharafsiz maddohlar bilan kurashishimiz kerak bularni ota bobomiz mana o'ttiz yil insof bersin deb duo qilib keldilar ta'sir qilmaydi bularga bunaqa duo bularga ollohdan balo so'rash kerak bu, bu poraxu'r muttahamlarga ollohdan balo so'rash kerak ollohni balosi kelganda bularni kuchi ham puli ham moli ham ojiz bo'lib qolishini ko'rsin bular hech narsa ollohni balosini qaytarolmasligini ko'rgandangina bularga insof keladi ungacha insof kelmaydi bularga noinsoflar yetimni Ish Chitilge... ham haqqini yeydi xalqni ham haqqini yeydi ishi yo'q ishi chet eldan villa oladilar chet elga fabrikalar quradilar dubayga mehmonxonalar quradilar o'rnak bo'lmadimi mana o'rnak bo'lmadimi mana chet el yaxlatdiku hamma mol mulkini boylarni sizlarga vafo qiladim sizlar qanday fitna qilib mana shunaqa pul boylik yig'aydigan bo'lsanglar u davlatga borsanglar u davlat ham xuddi shunday fitna bilan ana shu mol davlatlaringizni tortib uboladi sizlarni sizlar u'ylamanglar buyuradi deb ko'rib o'tiribmiz villa olgan boy bo'lgan oyni o'n besh yorug' kunlarini ko'rgan odamlarni boylarni ko'rib o'tiribmiz hammasi qamoqqa o'tiribdi hozir sizlarni oylaringizni o'n beshi oydin hozir qorong'i kuni ham bo'ladi ko'p ishonmanglar o'zlaringizga g'aflatda qolmanglar o'n besh kunlik yorug' dunyo yorug' oy keldi bizaga deb uni o'n besh kun qorong'usi ham bor ana oyoqlari tagiga yotibdi qamoqxonaga o'n besh kuni oqidi ularni ular ham o'ylamagandi mana bunaqa qamoqxonaga tushaman deb qirolicha bo'lib yuruvdi mana hozir ahvoli nima bo'lib o'tiribdi e shular saboq bo'lmaydimi sizlarga nima qilmoqchisizlar nimaga erishmoqchisizlar butun dunyoni oldigizda nimaga erishmoqchisizlar mana butun dunyo sizlarga nima nima o'zgaradi baribir o'lasizlar baribir o'lasizlar xalqni ne o'ylanglar xalqni millatni o'ylanglar millatni o'ylanglar salgina qachongacha bunday maddohlik qilib yurasizlar qachongacha bunday xalqni haqqini yeyvurasizlar teshib chiqadi aniq ko'rib turibmiz teshib chiqqanini <muchos> yotibdikan qamoqxonaga oyog'i tagiga ahvoliga qarab bo'lmaydi xalqni o'ylanglar ozgina millatni o'ylanglar a bu millat nima bo'lib ketdi bu qul bo'lib ketdika bu yoqqa kimga qarasang chet eldan ish qirab borsam ekan kimga qarasang chet elga nimaga chet elga borasan tillo bo'yicha o'zbekiston o'ntalikka kirsa tillo qozib olish bo'yicha dunyo bo'yicha birinchi o'ringa chiqqan bo'lsa gaz bo'yicha yigirmatalikka kirgan bo'lsak qishloq xo'jaligimizga shuncha ekin yeri bo'lsa a nima uchun san rossiyaga qullikka ketasan nima uchun boshqa joydan borib ish izlaysan shu vatanga tug'ilgansanmi shu vatanga haqqing bor o'sha chiqadigan tilloni o'ttiz besh millionga bo'lib o'sha bir qismini sanga berish kerak buncha rossiyaga o'zingni urasan buncha chetga o'zingni urasan kuch qudratingni oqqa okay, ishlatasan qotgan non yesang ham shera bo'l mana qotgan non yeb ham ketmadikku ki biza qancha taklif bo'lsa ham rossiyaga shunaqa ham bo'ladimi od domullolarimiz imomlarimiz abror muxtor ali domullomiz shukrulloh ull rustamjon domullomiz sardor akamiz sizlar bularga ollohdan balo so'ranglar sizlarni duolaringiz ijobat bo'ladi bizlarni ota bobomiz shu vaqtgacha bularga insof so'rab keldi o'ttiz yil insof so'rab keldi bo'ldi endi sizlar ollohdan ularga balo so'ranglar mana hazratimiz shayx muhammad yusuf hazratimizga bir prikolmi nimadir qilib chiqdi qanday duoy bad qildizlar hammalaringiz qanday qarg'adizlar ana shunday qarg'anglar bularnivatan vatangado bu millatni orqaga tortadigan poraxo'r bu yetimni haqqini yeydiganlarni qarg'ab turinglar eshitsa sizlar bilasizlar ularni kimligini sizlar hammalaringiz juda yaxshi bilasizlar otini aytmasdan qarg'anlar eshitib tursin ular ruhan azob cheksin sizlarni duolaringiz ijobat bo'ladi uradi sizlarni duolaringiz keladi sizlarni duolaringiz namozxon aka uka okay, opa singillarimiz joy namozni ustiga bulardan bularga balo so'ranglar bularga balo so'ranglar bularga balo kelsin balo kelganda ularni kuchi mana bu puli ana bu mo'la bir tiyin ekanligini bular his qilgandan keyin bularga insof kiradi ungacha insof kirmaydi bu muttahamlarga poraxo'rlar ey milliondan ziyod yoshlarimiz chetga ishlashga chiqib ketgan yoshlar kuchi bor yoshlar tasavvur qilyapsizlarmi bu yerda milliondan ziyod ayollarimiz xotinlarimiz beyer qolib ketgan yosh farzandlari otasini tarbiyasini olmasdan katta bo'lyapti ota tarbiyasini olmasdan yosh farzandlari o'sib kelyapti ota boshini silamayapti ularni ularga tarbiya bermayapti otani tarbiyasi kerak har bitta o'g'il bachaga har bitta qiz bachaga sizlarni qornilaringiz to'q farzandlarigiz erta ana shu farzandlaringiz ana shu ota mehrini ko'rmagan ota, ota tarbiyasini olmagan bachalar bilan birga do'st bo'ladi ko'ramiz keyin o'shanga qaa yetalaydi sizlarni farzandlaringizni bular ko'ramiz o'sha payt ana shunday yuraveringlar qorinlariniz to'q osmonlariniz musaffo bo'lib haqqilaringizni so'ramay qo'rqoqlar haqiqatni bilsa ham gapirolmaydi man gapirishim kerak yosh men nima qilyapti amaki tog'alarimiz yoshi katmatta aqli bor joyi bor bilib turib buncha qo'rqasizlar gapirolmasizlar faqat ayollarni chiqarasizlar ayollarni chiqarib ayollarni orqasiga o'tib olasizlar bu qanaqa zamon bo'ldi ayollar ollakka erkaklar orqaga panaga sharmandagarchilik emasmi bu shu millatmi shu qayerga boryapmiz biz buncha yoshlarni chetga chiqib ketish fojiyaku ke, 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 ke. ayollarimiz dubayma dubay ketyapti turkiyama turkiya uyalmaysizlarmi sizlar erkak bo'lib buyer bari muttaham yolg'onchilar o'tirib olgan lavozimga lavozimni sotib olgan barisi prezidentga xiyonat bo'lyapti deb jar solaman prezidentga xiyonat bo'lyapti deb jar solaman hech kim eshitmaydi mani hech qaysi rahbariyatga keragi yo'q prezidentga xiyonat bo'ladimi prezident yo'qolib ketadimi ishi yo'q bular o'zi jig'ildonni o'ylasa bo'ldi ishi jig'ildon, jigildon bo'lib ketgan bularni prezidentga befarq bo'lgan bu rahbariyat xalqqa farq bo'ladimi prezidentga e'tiborsiz bo'lgan prezidentga xiyonat bo'lyapti desam e'tiborsiz ho'p mani allabdi bu bank mayli allab mani nima kuyga tushirsa tushiribdi bu mani allashi man bilan oilamga yetadigan zarar bo'ladi a prezidentni allashi prezidentga xiyonat qilishi bu butun jamiyatga ta'siri borku buni shuni o'ylab ko'rib bir chora ko'rmaylarmi shularga gapirsang qamaysan gapirsang tuhmat qilib qamaysan gapirsang tuhmat qilib qamashni bilasan qamayver hammani to'lsin qani qamoqxona keyin kimni qamaysan qayerga qamaysan dom qurmay keyin qamoqxona qurasanda qamoqxonaga g'amman ytib tiqasan qamaver qani odam qo'li ekan qaysi birimizni qamaysan yuruvdim man ham sizlarga o'xshab osmon musaffo degan fikrchilar man navoiyda hozir navoiydaman navoiydamanma telefon nomerlarim mayli qo'yaman ekranga telefon qilinglar negativchilar aqllilar telefon qilinglar mana manga isboti bor isbotini ko'rsatib beraman hozir sizlarga vaqtlaringiz bo'lsa agar qimmatli vaqtlaringiz bo'lsa agar ikki ming o'n sakkizinchi yil bir yuz oltmish besh million loyiha qiymatilik biznes reja taqdim qilganman bankka o'n sakkizinchi yil sertifikat olib borgandim mana muzaffar hamidov kanaliga kirsanglar murojaatim bor muzaffar hamidov kanaliga kirsanglar murojaatim bor ko'rasizlar tushunasizlar nima haqida gapiryapman nima qilganman shu vaqtgacha qancha tashkilotga yozganman qancha xat olganman bema'ni javoblarni olganman hamma yoqni ko'rib bo'lganman man jonimdan o'tgandan keyin man sizlarga gapiryapman sizlar ham qachon jonlaringizdan o'tgandan keyin gapirmoqchimisizlar qolganlar yuraveringlar ana shunday ana shunday bo'lsanglar xuddi mani kunimga tushasizlar hammalaringiz xuddi mani kunimga tushib keyin chiqasizlar kech bo'lgadi undan keyin kech bo'ladi undan keyin hozir imkonni borida ko'zlaringizni ochmasanglar kech bo'ladi qolasan hamma hayli qozog'istonga bo'lganga hamma boylari uchib uchib ketdi o'zini villalariga xalq qoldi hali ukrainaga ham boylari o' o'zini bilayogan boylari hammasi turdi xalq hao'lyo yoshini yosh qizini qiz kız, chaqasini chaqa çaka demay portlatib yotibdilar hozir biza o'zimizni ichki dushmanlar bilan kurashib vatanimizni mustahkam qilib olmasak erta tashqi dushman bilan hayotda kurashaolmaymiz sizlarga o'xshagan qo'rqoqlar bilan ular qamamaydi ular otib tashlaydi peshanangdan прямо o'lim bilan yuzlashasan qamoq bilan yuzlashmaysan bironta uxla hamma mana isboti bor men hozir tushuntirib beraman sizlarga. Ozroq qimmatli vaqtlaringiz olamanda tushuntirib beraman sizlarga Men o'zbekistondaman hozirgi kunga men chet elga emasman Men navoiy viloyati karmona tumanigaman mana man, tuman man, nomerimni qo'yaman telefon qilinglar So'ringlar. Men dehqonman man, man. bir yuz oltmish besh million so'm loyiha qiymati deb men biznes reja topshirganman bankka mana sakkizinchi aprel kuni o'zbekiston respublikasi tashqi iqtisodiy faoliyati milliy bankini boshqaruv raisi o'rinbosaridan kelyapti manga xat o'zbekiston respublikasi prezidentining ikki ming o'n to'qqizinchi yil o'n ikkinchi o'n uchinchi mart kunlari navoiy viloyatiga qilgan tashriflari davomida berilgan topshiriq hamda viloyat faollari ishtirokida o'tkazilgan yig'ilish bayonning ikki ming o'n to'qqizinchi yil o'n to'qqizinchi martidagi oltmish ikki nol sakkiz sonli qaroriga muvofiq hududda sanoat xizmat ko'rsatish va qishloq xo'jaligi sohalarini rivojlantirish loyihalarini amalga oshirish yuzasidan o'zmilliy bankka bir qator vazifalar belgilab berilgan mazkur bayonning oltinchi ilovasi yigirma yettinchi satriga muvofiq siz rahbarlik qilayotgan korxona tomonidan karmana tumanida umumiy qiymati uch yuz million so'm bo'lgan zamonaviy issiqxonani kengaytirish loyihasini bir yuz yetmish million so'm o'z mablag'laringiz va 130 million so'm bank kreditlari hisobidan 2019 yil 1 noyabrga qadar ishga tushirish hamda uchta yangi ishci o'rni yaratishni belgilangan yuqoridagilarni inobatga olib o'zbekiston respublikasi prezidenti tomonidan belgilan mana eshitinglar yuqoridagilarni inobatga olib o'zbekiston respublikasi prezidenti tomonidan belgilangan vazifalarni o'z vaqtida bajarishni ta'minlash maqsadida sizdan mazkur loyihani o'z muddatlarida ishga tushirishi bo'yicha barcha zaruri chora tadbirlarni amalga oshirishingizni so'raymiz hurmat bilan navoiy viloyati hokimligiga markaziy bank navoiy viloyati bosh boshqarmasiga xat jo'natilyapti tushunyapsizlarmi endi qaranglar buni qanaqa uch yuz million qayerdan oldi bu uch yuz million degan gapni man bankka bir yuz oltmish besh million so'm loyiha qiymati topshirganman mana bu оckо olish uchun tushunyapsizmi hech qanaqa uch yuz million yo'q achka olish uchun qog'oz bu sizni kelgansiz sizga ochka olish uchun bular <laughs> ko'rsatgan janob shavkat miromonovich ikki ming o'n to'qqizinchi yil yettinchi iyul kuni mana dalolatnoma tuzyaptilar mana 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 pechatlari mana imzolari ko'rinaptimi dalolatnoma mana loyihani ishga tushirish bo'yicha dalolatnoma Tumanda 2019-2020 yillarda sanoat qishloq xo'jaligi va xizmat ko'rsatish sohalarini rivojlantirish chora tadbiri dasturiga asosan belgilangan parametrlar va chora tadbirlari bajarilishi bo'yicha ishchi guruhi tomonidan dasturga kiritilgan yangi obod yosh tadbirkor mchz tomonidan zamonaviy issiqxona tashkil etish kengaytirish loyihasini o'rganib chiqilganda quyidagilar aniqlandi yangiobod yosh tadbirkor mch dasturiga asosan zamonaviy issiqxona tashkil etish loyihasi umumiy qiymati 295 million so'm mablag' hisobiga shundan 165 million so'm loyiha tashabbuskori mablag'i 130 yuz million so'm tijorat banki kredit mablag'lari sarflanishi hisobiga 3 ta yangi ish o'rni yaratilgan loyiha ishga tushirishida loyiha loyiha tashabbuskori mablag'i 165 million so'm haqiqatda bir yuz oltmish besh million so'm tijorat bank kredit bir yuz o'ttiz million so'm haqiqatda bir yuz o'ttiz million so'm natijada yiliga o'n sakkiz tonna qishloq xo'jaligi mahsulotlarini yetishtirish tashkil etiladi yuqoridagilarga ko'ra ishchi guruhi yangi obod yosh tadbirkor mchjga tegishli zamonaviy issiqxona tashkil etish loyihasini foydalanishini maqsadga muvofiq deb topdilar qanaqa ka foydalanishga top e, hech qanaqa ka foydalanishga topshirilmagan bu ishga ham tushmagan bu kar gazini qurdik isitish tizimiga pul beramiz deb va'da qilib bermadilar tamom shu bilan qolib ketdi bu mana hozir kunga majburiy ijro balo battar hammasi kelyapti a ha, manga ishga tushirib bersa o'sha mani залогim bo'lsa hamma narsam bo'lsa ishga tushirib bergandan keyin man ishlatib daromad qilamanmi bui mana qarang eshitinglar qolganini mana ishga tushdi janob prezident sizni dasturingizga muvofiq issiqxona mana qog'ozga ishga tushirdilar bular ikki million qayerdan olgan bu pulni mablag'ni Men 165 million biznes reja ko'rsatganman O'zi ko'rsataman sizlarga ham biznes rejamni bankka borib rasmga tushirib keldim biznes rejamni yettinchi yil 2019 ming yilga ishga tushirdik deb orqasidan yana menga dalolatnoma tuz opbdilar vada Yangi yangiobodi yosh tadbirkor MTJ ning faoliyatini tiklash bo'yicha yo'l xaritasi mavjud issiqxonani rekonstruksiya qilish va isitish tizimini shakllantirish yo'li bilan loyihani ishga tushirish ishga tushuvdiku loyiha mana ishga tushuvdiku loyiha yana qayta ishga tushirasizlarmi endi avgustga har oy bunay ishga tushirdik mana yettinchi iyulga ikki ming o'n to'qqizinchi yil ishga tushirdi bizni loyihani endi yana ellik million so'm kredit mablag'i ajratish yo'li bilan mavjud issiqxonani rekonstruksiya qilish va isitish tizimini shakllantirish yo'li bilan loyihani ishga tushiryapti yana ishga tushgan loyihani yana ishga tushiryapti ko'ryapsizlarmi haqiqatni bu vatanparvar rahbarlarizni ko'ryapsizlarmi kimga ishonyapsizlar sizlar prezidentni ahmoq qilib o'tiribdi bular sizlar kimga ishonyapsizlar mana endi ikki ming o'n to'qqizinchi yil yigirma uchinchi oktyabrga mana yana dalolatnoma o'qib beraman loyihaning to'liq nomi Istixona binosini qurish loyiha tashabbuskori Obod yosh tadbirkor mchj amalga oshirlayotgan manzili navoiy viloyati karmanad tumani Yangi Obod mufiy loyiha qiymati 165 million so'm shu jumladan moliyalashtirish manbalari o'z mablag'lari 35 million so'm bank kreditlari 130 million so'm qani 165 yuz oltmish besh million so'm ikki million so'mlik loyiha qani yigirma to'qqizinchi oktyabr to'rt o'tgandan keyin yo'q bo'lib qoldimi u ikki yuz to'qson besh millionlik loyiha yo'q bo'lib qoldi qayerga ketdi u loyiha prezidentga topshirgan dalolatnoma qilgan loyihalarimiz qani nimaga ikki ming o'n toqyigirma uchinchi oktyabr mana imzolangan pechatlangan nima, nima uchun bu bir yuz oltmish besh million so'm bo'lib qoldi loyiha qiymati ikki yuz to'qson besh millionku mana iyulga nimaga oktyabrga bu 165 yuz oltmish besh million so'm bo'lib qoldi loyiha qiymatia mana shunday bo'ladi janob prezident kimga ishonyapsiz siz kimga ishonyapsiz sizga kim kerak sizga yolg'onchi muttaham poraxo'r rahbar kerakmi yo tadbirkor kerakmi yo dehqon kerakmi ishlaydigan yosh kuch kerakmi sizga nima kerak qaysi biri kerak ayting ular kerak bo'lsa biza ketaylik bu vatandan yig'ishtirib hamma narsani nima xalaqit beryapti sizga shunaqalarni yo'q qilishga shunaqalarni jazolashga nima xalaqit beryapti Kuchingiz yetmaydimi nima yetmayapti ayting bizaga yetmasa mana biza yordamlashamiz sizga mayli turkiyani prezidenti erdog'anni boyagi koyun. xoyin xoyinlari chiqib tankalar bilan prezidentni olamiz degan payt erdog'an nima qildi xalqiga murojaat qildi shunday chiqdi hamma xalq to'xtatdi tankasini ham to'xtatdi armiyasini ham to'xtatdi mana hozir ham prezident bo'lib yuribdi mana xalqqa xalqqa yaxshilik qilgan prezidentlar xalqdan nima oladi tanlang xalqni tanlangyo boyagi korrupsioner monopoliya poraxo'r maddohlarni tanlang tanlang bittasini jonimizga tegib ketdi bizani mana isbot ey shu davriyman yozmagan <laughs> joyim qolmadi prezidentga xiyonat bo'lyapti prezidentga xiyonat <laughs> bo'lyapti deb aytmagan joyim qolmadi yo'q <laughs> chora <laughs> ham yo'q hech qanaqa hech narsa ko'rilmaydi ham lekin bir og'iz gapirib chiqsak tuhmatlarni uyushtirasanlarda qamab tashlaysanlar ey man o'zimni o'ylayotganim yo'q kuch ishlatar tizimlari sizlarni farzandlaringizni kelajagini o'ylayapman tuhmat bilan qamatuvchilar qo'rqmayman man sanlan tuhmatingdan ham qamatishingdan ham boshqa narsangdan ham o'zimni oylayotganim yo'qman silab boib boryapti o'zbekiston slai bo'lb boryapti qo'rqoq bo'lib boryapti xotinlar orqasiga kirib boryapti o'zbekiston bir deganda olib qo'yadi o'zbekistonni xohlasa ichki kuch bilan kurashishga qo'rqyapsanlarmi qamoqdan qo'rqyapsanlarmi hayotda sanlar dushmanlardan oldiga chiqaolmaysan chiqishing ham mumkin deylik oyog'ing qaltirab biqilingdagini kallasi uchib ketsa ikkiga bo'linib ketsa borku oq maykanngni yechib olib ko'tarasan bo'ldi taslim biz de ana shunday qilasan qo'rqoqsanlar birontang yo bir mard bir gapiradigan qo'rqoqlar shunaqa gaplar vatandoshlar shunaqa gap shavkat miromonovich hamma gapimni man aytib o'ldim nima qilasiz nima chora ko'rasiz javobini kutaman albatta vatandoshlar tarqatinglar qo'rqoq bo'lmanglar man hech kimga yomonlik qilayotganim yo'q hech kimga bir zig'irchalik yomonligim yo'q yo bir to'ntarish qilinglar deayotgan yo'q poraxo'rlarga qarshi kurashinglar maddohlarga qarshi kurashinglar noqonuniy hatti harakat qiladiganlarga kurashinglar vatanimiz rivojlanib ketadi shu ishni qilinglar tamom chiqmanglar urush qilmanglar urush qilmanglar faqat qonuniy haq huquqlarn talab qilinglar ko'rqmanglar hammamizni qamamaydi bular hammamiz hamonmayi insofi borlari bor mana kuch ishlatar tizimlariga ham tushunadigan insoflilari bor insofli odamlar ham bor hammasi haromxo'r bo'lib ketmagan xudodan qo'rqadiganlari ham bor qo'rqmay gapiringlar allohga tavakkal qo'rqmanglar qo'rqsak qo'rqsak orqaga ketaveramiz orqaga ketaveramiz orqaga ketaveramiz yoshlarimiz chet elga ketaveradi apa singillarimiz dubayga ketaveradi bu eroa qolgan ayollarimizga bitta ikkita ahmoq erkaklar hai ko'ryapmiz gap otib ering rossiyaga yurtoqqa aylanib kelaylik deb buzadi qolgan ayollarimiz farzandlar qolgan farzandlar betarbiya bo'ladi sizlarni tarbiyali farzandlaringiz bilan bular keyin do'st bo'ladi bular keyin nima qiladi sizlarni farzandlaringiz sizlarni qizlaringiz bilan shular do'st bo'ladi shular yashaydi qayerga ketadi keyin bular qayerga boradi bular millatni g'ururini o'ylaylik o'zbek desa dunyo titrasin bir birimizni himoya qilaylik sotmaylik vaqt soati yetib keldi mana biza yoshlar уже bu gapirishni boshlayapmiz jonidan o'y mana yoshlar hech narsadan qo'rqmay gapirishni boshlayapmiz mana yosh man o'ttiz birga kirdim mani hayotim olg'olakka man hali ol, hech narsa ko'rganim yo'q lekin nima bo'lishidan qat'iy nazar qo'rqmay gapirib chiqyapman sizlarni ham boshlaringizga tushgandan keyin gapirmoqchimii kutasizlarmi boshlaringizga tushni keyin kech bo'ladi imkonni borida foydalanaylik kuchimiz bor man prezidentimizga ham mm, yomonligim yo'q hech kimga yomonligim yo'q mani poraxo'r maddohlarga sharafsizlarga vatanni yeydiganlarga mani ishim shular bilan. Xo'p, yana chiqish qilamiz xudo xohlasa Alloh nasib qilsa iltimos tarqatinglar shu videoni laykni bosinglar tarqatinglar man nechta o'zbekistonni ikk o'tgan safar chiqqan videomni iltimos tarqatinglar dedim qo'rqoqlar tarqatolmadi qo'rqoqda tarqatolmaydi shunchalik qo'rqadi dushman kelsa ko'rasan qo'rqishni nimaligini dushmanni qo'liga tushsalaring bilasan bilasank mana shu qo'rqoqlar dushmanni qo'liga ko'ramiz dushman ayab o'tirmaydi otadi tasirlab ana shunday bo'ladi tarqatinglar laykni bosinglar prezidentimizga yetib borsin hamma vatandoshlarimizga yetib borsin g'aflatda yurmanglar qamoqdan ham tuhmatdan ham hech narsadan qo'rqmanglar tushunyapsizlarmi hozir qo'rqsak rassomimiz chiqadi millatni ko'taraylik o'zbek desa titrasin dunyo titrasin o'zbek desa o'zbekka bir kishi urilgan shabpot butun millatga urilgan shabpot bo'lsin prezidentga urilgan tarsaki bo'lsin bitta oddiy o'zbekka birontasi qo'l ko'tarsa tarsaki s bizar so'raylik uni biza qo'llab quvvatlaylik uni unga advokat olib beraylik o'zimizni hisobdan xalq hisobidan uni mo, moddiy ma'naviy qo'llaylik u tayoq yeganni boshqa millatdan tayoq yeganni o'zbek millatini urgani uchun bizla ko'rsatib qo'yaylik ularga nima qilishni qo'rqsa o'zbek millatini urishga qo'l ko'tarishga qonuniy kerak bo'lsa qonuniy kerak bo'lsa boshqa yo'llari bilan bizla akamizni yo ukamizni urgani uchun yo singlimizni yo opamizni xafa qilgani uchun kurashaylik bo'ldi qilaylik endi o'zimiz hozir uz, borimizda borimizda mana prezidentimiz bor hamma narsa bor o'zimiz kurashib olaylik begona kelib bizani egallab bizla keyin ular bilan kurasha olmaymiz begona bilan hamma yoq rossya bo'lib ketadi ular bekorga belarussiyani prezidenti bekorga ogohlantirgani u o'zbekistonga keyin navbat bekorga ogohlantirmaydi ular ularni gapi yerga qolsa bo'lku ular bekorga gapirmaydi bekorga gapirmaydigan odam ular ularni gapi yerga qolmaydi ular bo'lishini biladi aniq shu uchun aytyapti ular bo'lmasa aytmaydi u gapni shu uchun vatandoshlar iltimos qilaman sizlardan ko'zimizni ochaylik vatan uchun kurashaylik şey. prezidentimizni qo'llab quvvatlab yordam qilaylik prezidentimizga xalaqit berayganni ayting janob prezident kim sizga xalaqit beryapti biza chiqamiz mana xalq chiqadi o'sha sizga qarshi turgan kuchni olamiz jonimiz bilan olamiz o'sha şey sizga qarshi bironta yuzsizdi. sizni gaplaringiz g'oyalaringiz hamma narsangiz zo'r siz vatanparvar xalqparvar insonsiz gaplaringizdan yana bilmayman odamni alasi ichida de bo'ladi deydi endi siz men sizni bunday intoatsiya bunday anavlar bilan gapirganingiz borki, men chin chin yuragimdan ishonaman-da sizning gaplaringiz. artis unday gapirvomaydida yolg'on agar yolg'on gapirayotgan bo'lsangiz artis unday gapirvolmaydi man chin qalbimdan sizni aytayotgan gaplaringizga ishonib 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 keldim lekin mana bu buyda unaqa emas sizni gaplaringiz yo'q bu tomonda b ish boshqa havas boshqa deydiku de xuddi shunday narsa bo'lib qolyaptihoi sizni gaplaringiz ayting biza mana qaysi kuch sizga xalaqit beryapti ayting biz o'shani yo'q qilib beramiz sizga olib beramiz o'sha kuchni oiizdan biz millat birlashamiz biz ko'taramiz ana yaponiya hamma tillosini yig'ib bergan chunki tillo hech narsani o'zgartirmaydi tushunyapsizlarmi hech narsani ahamiyatga ega narsa emas u tillo tillo ahamiyatga ega narsa emas shu butun yaponiya tillosini yig'ib bergan davlatiga shu davlatni ko'tarish uchun bizani ham millatimiz xalqimiz beradi beradigan millat hayli beryotibdi nechta yetimlarga uy mana sardor rahimxon akamiz quliyotibdi qilish kerak bularni qilish kerak bo'ldi shuncha o'tirganimiz tarqatinglar bu videoni laykni like bosinglar fikrlaringizni yozinglar qo'rqmanglar bir o'g'il bacha bo'linglar bir e'tiborlaringiz <tık> <tık> uchun rahmat yaxshi yomon gaplar bo'lgan bo'lsa uzr so'rayman yaxshi kunlarga ko'rishni alloh nasib qilsin